bismillah alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah bir birodar ishlar ekanlar ota onasi esa topayotgan pulingni faqat bizga jo'natasan ayolingga jo'natmaysan agar ayolingga jo'natsang bergan sutimizga rozi emasmiz der ekan ayol esa menga ham oz moz jo'nating deydi nima qilish kerak dedilar birinchi o'rinda ota ona nega unaqa deydi shuni tushunishimiz kerak biz nega unaqa deyapti masalan bu ayol pulni olib ya'ni sovuryaptimi isrof qilyaptimi agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa ota onani unga haqqi bor chunki alloh taolo oyatda olloh sizlarni hayotlaringni bir qoim qiladigan narsa qilib bergan bu mol dunyoni ahmoqlarga esi berib qo'ymanglar degan pulni sovuraydigan isrofchilarga bermanglar degan shunga binoan sizni ota onangiz bu yerda hozir <laughs> ana shu oyatga amal qilayotgan bo'ladi agar yo'q unday bo'lmasa shunchaki gohida masalan qaynona kelinlar o'rtasida bir gij gijhlash bo'lib qoladi bir biriga yoki ular bir biriga shunaqa adovat kirib qoladi shunchaki o'rtasida bir biriga gina paydo bo'lib qoladi anaqa narsa uchun bo'ladigan bo'lsa ayol haqiqatdan ehtiyoji bo'lsa anaqa holatda siz ota onangizni gapiga quloq solmaysiz chunki ota onangiz o'zi asli zulm qilayotgan bo'ladi va ota onani mana bu holatda chiroyli yo'l bilan ularga bir tushuntirib qo'yiladi kerak bo'lsa ularga jo'natmayapman deb aldab qo'yish ham joiz bo'laveradi aslida kimiki sizni uyingizda sizni xonadoningizda sizni deb uyga kirib olib hibis bo'lib o'tirgan bo'lsa o'shani hamma ehtiyojlari sizni bo'yningizga tushadi hattoki u hayvon bo'lsa ham endi xotin bola chaqa shuning uchun rasululloh sallalloh alayhi vasallam hadisda aytganlar bir ayol bir mushukni deb jahannamga kirgan haligi ayol mushukni uyiga qamagan uni uyiga qamaganda o'zi ovqat ham bermagan yoki uni bir tashqariga qo'yib yubormagan ham yerni yuzida bir hashoratlarni terib yeyishlikka imkon bermagan ham ana shu hadisdan ullar olganki kim bir joyda sizni deb o'tirgan bo'lsa o'shanga ketayotgan hamma xarajatlar sizni zimmangizda bo'ladi hattoki hayvon bo'lsa ham mana endi agar xotingiz sizni uyingizda nima qilib o'tiribdi sizni ota onangizni oldida sizni deb o'tiribdi u siz bo'lmasangiz o'zini ota onasini oldida ham o'tirgandi u demak o'sha xotinni hamma ehtiyojlari sizni zimmangizda bo'ladi gohida endi ota ona u xotinni ehtiyojlarini qondira olmaydi xotin esa uyalib so'ra olmaydi ota onadan ana shuning uchun inson bu holatda xotiniga alohida bildirmasdan jo'natib qo'yilishligi balki kerak bo'lsa xotini ehtiyoji bo'lsa vojib no, ham bo'ladi ota ok, onani nohaq oq qildim ko'k qildim harom qildim degan gaplari inobatga e, olinmaydi allohu alam